Ha, qo'llab quvvatlab a. Doniyorbek hoji kelyapti, sizlar. Aziz hoji bala kelyapti ekan. Siz charchamasdan bo'lyapti, hammasi tuzukmi? Keldi mana. Et, to'riga o'tinglar. Endi hozir video qilib tashlab qo'yaman deb turib kelib qoldinglar. Ha, hozir mo yerang'on nonlarni, suvlarni endi nima qilib qo'ydik, ana ilohi omin. Amin. Kecha xotirjamlik, ishlarimizga Alloh o'zi omad bergan, hammamizni xonadonlarimizni, to'ylarimizni, xursandchilik kunlar bo'lsin, oqibatimiz bardavom bo'lsin. Allohu akbar. Yaxshi keldinglarmi ish qilib? Ha, yaxshi. Bitta ko'payishib qoldi mana. Mo'minlar ham kelib qoldi. Hamidullo, tuzukmisiz? Rahmat, kelaveringlar. Tohirjon hoji ham to'yga o'tkazib qo'ydik. Duogo'ylik qilib turar edi. Xizmatda har kungidek. Mana shakar opamiz tayinladi. Qarablar oldinglar. Ashizlik. Xasta bormi? Dasturxonimiz oddiy sodda. Istab qolamiz. Qori, qori. Salatlarimiz ham mana tayyor bo'ldi. Sakitga bormi? Obidjon ham keldi. Yo'q, bo'ldi. Yo'q, o'yiga qo'yib qo'ydim o'sha yoqqa. Ikkida ham yo'q. Hammasi ishga rozi. Ovqatimiz ham keldi, mana go'sht. Zo'r ekan. Qani, hamma keldimi? Olinglar, ovqatlarimiz keldi. Salatlarimiz bilan. Boshqa ishing ham bo'ladi. Qahramon hoji oshnamiz ham kelgan mana. Svetoforni oldida somsa yopadiyu, taniyapsizlarmi? Osonlik pul solsa elektrikani ham solaverasan shunga. Ha, Qahramon hoji aka. Ha, sizni ham olib qo'yyapmiz. U svetoforni oldidagi bolani tanyapsizlarmi deyapman. Hammaga salom. Kela olasizlar. Ha, qo'llab quvvatlab a. Kilik Yandex'da hozir shunaqa paytda Gaplarimiz ham nihoyasiga yetibdi. Fazillo hoji kassamiz nima Kassaga ekan? nima olyapti? Bahodir Qahramon hozir bozor chiqib kelaylik, yaxshimi? Bahodir bilan chiqib kelasan, meni vaqtim yo'q. Bo'ldi. Qani? Men uyga ketaman, ketaman. Yaxshi olinglar. Yo'q. Kassa ko'payib ketibdi bu safar. To'g'ri aytdingiz. To'rttami yo ikkitami? Ha, bo'ldi. Hani bitta pataq. Aloq bilan. Nima deganda bo'ladi? Yo'q, Muammoni o'rniga keldik hozir mana. Doim shunaqa deyman. Beshta hoji o'tiradi, bitta berman. Menga qara nima qilib. Uyat. Nimaga hoji jo'natdi? To'g'rimi? oshna qo'yibsan-da. Uchovlar yana bir qator o'tirmoqdilar. Navbat qilish o'rni bo'lsa. O'zim men kompyuter chiqarib kelaman, rasmsan. Navbat qilib qo'yaman hammaga. Boraver. Qori bor, qori bor. Osmon turaveradi, hamma to'g'ri qilyapti. Hamidullo ochib qo'ysin. Hozir endi boshlashga endi ochamiz. Qani? Qani? Amin. Alhamdulillah. Amin. Assalomu Shu qolgan oshlarimizni kassadan yaxshi kunlarga Allohumma solli. Bularni kasetga bitta aylantirib o'tadi.